O'zbekiston aviakassasidan siz uchun maxsus yangilik. Endilikda siz O'zbekiston aviakassasidan O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan dunyoning barcha mamlakatlariga aviachipta sotib olishingiz mumkin. Manzil Moskva shahri metro Begavaya 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa kommentariyadagi manzil orqali olishingiz mumkin. O'zbekiston aviakassasi yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Ukrainani 1+1 telekanalni xabar berishiga ko'ra, Rossiyani Acheritinada harakat qilayotgan qo'shini 29 aprel kunini o'zida hudud mudofasini to'liq yorib o'tib, ichkariga tomon 1.7 km masofa kirib borgan. Blink agentligiga bergan intervyusida Ukraina qurolli kuchlarini quruqlikdagi qo'shini bosh qo'mondoni general Sirskin aytishicha, frontdagi brigadalar jangni to'xtatishni rasman talab qilmoqda. Sababi ularning hech biriga qo'shimcha kuch yoki qurol yordamga kelayotgani yo'q. General Sirskini aniq foizi bilan bayon qilishcha, Ukrainaning frontdagi armiyasi hozir Rossiya qo'shinidan har tomonlama 40% kam bo'lib jang qilmoqda. Buni qurollar nisbati bo'yicha ham, askarlar soni nisbati bo'yicha ham tushunish mumkin. Sirskini Blink agentligiga bildirishcha, agar g'arbdan endi fantastik darajada yetib kelmasa, jang maydonidagi qo'shin frontni tark etishi aniq. Boyisi ularni Sirskiga ko'ra g'alabaga bo'lgan umidi deyarli so'nib bo'ldi. Bu Ukraina qurolli kuchlari quruqlikdagi qo'shini bosh qo'mondoni general Sirskini Shvetsariyaning Blink agentligiga bergan intervyusi edi. Endi musulmon olamiga qo'shilib, adolat qaror topishini istovchi yer sayyorasini boshqa din vakillari ham kutgan axborotga o'tamiz. Reuters agentligini bildirishiga ko'ra, Gagadagi Oq uyning buyrug'iga ko'ra qaror qabul qiladigan xalqaro jinoiy sud Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyaxuni G'azo sektorida amalga oshirgan qonxo'rligi va aholini qirg'in qilgani yetmaganda sun'iy tarzda ocharchilik hosil qilib, yo'q qilayotgani uchun qamoqqa olishga order bermoqda. To'g'rirog'i, orderni tasdiqlash arafasida turibdi. Biroq Jerusalem Post'ga ishonilsa, 29 aprel kuni qamoqqa olish orderi bo'yicha Netanyaxu o'zining rasmiy munosabatida bu orderni xuddi Putin kabi yo'q deb hisoblashini bildirgan. Netanyaxuni o'zini qamoqqa olish uchun berilayotgan orderga izohiga ko'ra, Isroilda Gagani qarori o'tmaydi. Shunday ekan Netanyaxu Isroilda o'sha order bilan ham million yil yashashi mumkin. Ammo Netanyaxu baribir o'z fikridan qaytmaydi, ya'ni G'azo aholisini qirg'in qilishdan to'xtamoqchi emas. Endi urush mavzusidan chetlashib tibbiyotga aloqador yangilikka to'xtalamiz. Ilgari bir marta eslatganimizdek, Qo'shma Shtatlarning Washington Post agentligi bilan bamaslahat maqola chop qiladigan Britaniyaning The Guardian agentligi 29 aprel kungi shov-shuvli axborotiga ko'ra, britaniyalik bir guruh olimlar shu kunga qadar bedavo dardlardan biri sanalmish saratonga qarshi vaksinaga oxirgi bosqich tajribani boshladi. The Guardianga ishonilsa, saratonga qarshi vaksinani britaniyalik olimlar allaqachon 2-chi sinov bosqichini ham omadli tarzda yakunladi va olimlar endi uni so'nggi 3-chi bosqichini boshladi. The Guardianning xushxabariga ko'ra, agar 3-chi bosqich ham muvaffaqiyatli yakun topsa, u holda insoniyat saratondan abadiy xalos bo'lishi mumkin va ayni paytda britaniyalik olimlar shu tarixiy jarayonni bosag'asida turibdi. Saratonni daf qilishga qaratilgan tajribani omadli yakun topishiga ulkan umidlar bog'lab navbatdagi axborotga o'tamiz. Ukrainaning poytaxti Kiyevning meri Vitaliy Klichkoni Union agentligiga e'tiroz bildirishcha, mamlakatni muddati o'tib ketgan prezidenti Vladimir Zelenskiy Klichkodan qochib yuribdi. Kiyev merining aytishiga ko'ra, Vitaliy Klichko Vladimir Zelenskiy bilan urush boshlangan kundan keyin yuzma-yuz ko'rishgan emas va uni ofisiga uchrashuv so'rab yo'llagan murojaatlari ham javobsiz qolmoqda. Shu boisdan Klichko Zelenskiy bilan uchrashish uchun endi ommaviy axborot vositalaridan foydalanmoqchi. Klichkoni ta'kidlashiga ko'ra, Ukraina poytaxtini mudofaasi va energetika obyektlari bo'yicha prezident bilan ko'rib chiqiladigan masalalar hozir juda ko'payib ketdi va agar Zelenskiy shu tartibda ko'rinmas odam kabi faoliyat yuritishda davom etsa, qish oylarida poytaxt juda yirik muammolar girdobida qolib ketadi. Bunday bo'lishiga esa faqat va faqat prezident aybdor bo'ladi. Bu Klichkoni Zelenskiyga yakkama-yakka va yuzma-yuz uchrashuvga
Union agentligi orqali yo'llagan taklifnomasi edi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.